Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Sizlar buka shoumimizni skidka narxida 199 so'mdan hozirda. Mana ikki xil rangi qolgan, naushniksi bilan, qizilidan bor. Buni ko'rishingiz mumkin. Shu yerda ko'rib turgan hamma kostyumlar narxi 199 ming so'mdan. Bu ham skidkaga tushgan. Ulgurib olinglar, hamma razmerlardan bor. Mana bu ko'rib turgan parfum brendlariniki ham 299 ming so'mdan, har xillaridan bor. Bu to ko'rib turgan ko'ngilingizlar. Mana kostyumasi. Juda ham zo'r turadi. Kelganingizda 350 ming so'mdan skidka narxida qorasi ham bor, sal boshqacharoq variantlari ham bor. Vechirning ko'ngilarimiz 399 ming so'mdan. Mana ko'rishingiz mumkin. 8 xil rangi bor. Bu ko'rib turgan paltoyingizlar 250 ming so'm skidka narxida 3 dona qoldi. Ulgurib olinglar. Bizda Dior ro'mollari ham bor. Bularimiz ham skidka narxida, atigi 49 ming so'mdan. Mana ko'rishingiz mumkin. Ulgurib olinglar, hamma ranglardan bor. 49 ming so'mdan. Shu yerda ko'rib turgan barcha oyoq kiyimlar endilikda 150 ming so'mdan skidka narxida. Turkiyaniki, Jasmine brendiniki, mana ko'rishingiz mumkin. Bu tarafdagi oyoq kiyimlarimiz ham endilikda 150 ming so'm skidka narxida. Asl narxi 85350 ming so'm edi, lekin hozirda 150 ming so'm skidka narxida. Bularimizning ham narxi 150 ming so'mdan. Bu Gucci'larimizning narxi esa 199 ming so'mdan.